Jonim fido. Mendan qochib qayga borasiz jonim? Siz meni hayotim, borliq jahonim. Bo'g'zimdagi xushbo'y nafassiz ey yor. Siz havosiz. Sizga zorman osmonim. So'nggi nafasgacha bo'lmasmiz ayro. Sizga jonim fido. Sizga jon fido. Hayotda to'g'ri qaror qabul qilish deyiladi. To'g'ri qaror qabul qilish zuni o'zingga bog'liq. So'nggi nafasgacha bo'lmasmiz ayro. Sizga jonim fido, sizga jon fido. Bo'ron-ku tugadi, lekin sovuq haliyam izillayapti. Ertaga havo ochilib ketadi. Sen bilan ertaga uchrashamiz. Menga har soatda ob-havo qanday bo'lishi haqida ma'lumot kerak. Nima qila olasizlar o'zi? 24 soatlik ko'rsatuv kanalini ochib olib, to'ldirish olmay bizni holi jonimizga qo'yishmaydi. Zuni, u bilan yurishingga yo'l qo'ymayman. Hech qachon. Bugun oxirgi kunimiz. Balki senga sovg'a olgani ketgandir. Shunga kech qolyapti. Xolajon, men Balvanman. Multfilm kanali emas. 5 kun davomida Dehlini tomosha qilmoqchimiz. Kalboshingni emas, qaddingni erkakdek to'g'ri tut. Bu nimasi?